Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun biz Toshkent shahrini Yashnobod tumanidamiz. Biz to'rt xonali kvartirani ko'rsatamiz. Xo'p, video boshlashdan oldin manzillarni tushuntirib boraman. Bu resiv oldida oldimizda orientirlar tantana to'yxonasi va Islomoti masjidini oldida joylashgan bo'ladi. Xo'p, biz kvartiraga kirdik. Bu prixoshka qismi do'stlar. Mana prixoshka qismi, asosiy eshik. Biz doimgidek o'ng qo'ldan boshlaymiz. Mana bu sanuzel xonamiz, Bu yerda hojatxona qo'yilgan unitas. Yonida, ya'ni yuvinish xonasi. Mana vanna komnata. Sushilkalarni ko'ryapmiz. Devorlar polis kafel, patologlar spasiya qilingan. Rakvina umumiyatda qo'yilgan. Aynan mana shu xonani eshigi kanat qilingan. Qolgan uyimizning eshiklari hammasi endi eshiklar. Xo'p, mana bu zal. Zalimiz juda ham kattagina. Mahallani ham men tushganda ko'rsatib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ring. Xo'p, zalimizni ko'ryapsizlar. Uyimiz remonti zo'r. Narxlari ham arzongina. Joylari ham yaxshi zo'r. Mana bu yerda kuxna bor. Kuxna va patologlarni ko'ringlar, juda ham chiroyli qilingan. Polni mebellari hammasi qoladi, faqat o'ziga kerakli bir-ikki detalni narsalarni olib ketishadi. Kuxnaga alyuminiy eshik qo'yilgan. Alyuminiy profildan. Endi mana asosiy eshikda ikkita eshigimiz bor. Birinchi o'ng qo'ldagi zal bo'lsa, ikkinchi bu spalniya, ota-onalar yotoqxonasi. Mana yotoqxonamiz. Patologlar juda ham chiroyli do'stlar. Hammasi qo'yilgan televizorlarga nimalar o'tkazib qo'yilgan ekan. Shkaflar, shpanellar, hamma narsa bor. Konditsionerlar o'rnatilgan. Bu yerda qo'shimcha, ya'ni shoshilishda kiyiladigan kiyimlarni iladigan shkaflar qilingan. Mana ko'rib turibsizlar. Veshelkalar qilingan. Obuv qo'yadigan nimalar, tumchuklarimiz bor. Endi buni yonida yana yotoqxona, bu bolalar xonasi. Juda ham chiroyli. Yana takrorlab o'tamiz. Bu alyuminiy emas, bu ana plastik romlar. Plastik romlar. Mana bu yerda plafon chirog'imiz bor. Uyimiz juda ham shinam, juda ham issiqqina ekan. Patologlar shu 270 lar atrofida. Agar adashmayotgan bo'lsam, balkim adashuvchilik bo'ladi. Xonada egalar tashqarida turibdi. Mana bu yana bitta spalniya. Bolalar xonasi. E'tibor beramiz do'stlar, bu yerda balkon ikkitaki yo'q, balkon kuxna qo'shib olingan. Bu yerda yana bitta qo'shimcha balkonimiz bor. Bu balkon ya'ni qo'shimcha oziq-ovqat, kartoshka, sabzi piyozni shu yerga qo'ysangiz bo'ladi. Xolodilnik vazifasini bajaradi, ya'ni qish kunlarida. Yoz kunlarida endi uni ham o'ylab ko'rsa bo'ladi. Bu yerda mana plastik nimalar qo'yilgan. Juda zo'r. Albatta videoda like bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Hammaga rahmat. Qarang, chiqib ketyapmiz. Mana harakat qilaman tashqari syomka qilishga. Sabab qorong'i tushib qoldi. Albatta, hammalaringiz mana shunaqa kvartiralar nasib etsin. Arendir, tantana to'yxonasi oldida va Islom ota masjidini yaqinida joylashgan. Mana qorong'i tushmasdan sukut qilamiz. Atroflar do'stlar. To'g'rida bolalar plashatkasi bor. Hamma narsa bor ekan. Juda ham keng joy ekan do'stlar. Mana bu yonimizda esa chap tarafimizda 102 bo'limi, ya'ni oddeleniya bor. Oddeleniya. Ko'ryapsizlar. Mana bolalar maydonchasi, bolalar o'ynayapti. Mana magazinlar. Mana shu 4 qavatli uyimizni 4-qavatida 4 xonali kvartira sotiladi. Bahosi
Bahosi 55 bin dolar diye şey yaptı. Üyde egalarining nomerlari bo'ladi dostlar. Mana atroflar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha xayr dostlar.